Portlashdan oldin atrof yorishib ketdi. Keyin kuchli portlash ovozi eshitildi va uning to'lqini oynalarimizni chil-chil qildi. Uylarimizni vayronaga aylantirdi. Demoqda 7-dekabr kuni sodir bo'lgan fojiyadan jabr ko'rgan denovliklar. Bo'lgan voqeani qanday eslaysiz? Shuna uyquga edik, birdaniga portladi. Birinchi marta, ikkinchi marta o'zimni o'nglay desam, uje yana ikki marta paq-paq qildi. Shuni birlik ko'chaga chiqsak portladi dedik. Buni yong'in pog'ini ko'rmadik-da, portladi bu, aniq portladi. Kim bitta narsa bitta yomg'ir yoqqanday bo'lib, tars etib ketdi. Shuni o'rnidan turib qarasam, hamma uy chang yotibdi. Ayam bir baloq bo'lib chang yotib, meni ko'tarib chiqdi. Keyin tashqariga chiqayotganim bo'ldi. Ayam meni suvda adovat tashlabdi. Bir yer tirib turdi. Ko'chaga chiqib qarasam, ham ana arqam joni yotibdi. Şu 20 takam to'rtlarga shunday bo'ldi. Hamma yotuvdi. Birdan borib ko'rdim. Nechta portlash ovozi eshitildi? Bir marta bo'ldi. Qanaqadir bir narsa yorug'lik bilan bo'ldi. Birdan borib ko'rdim, birinchi yorug' bo'lib, keyin birdan mana shu narsa bo'ldi. Ha, endi uxlagan odamga aniq bilmaydi ko'k. Xo'jayinim, voy, bir narsa bo'ldi deb, men yer qimillatdim deb tursam, xo'jayinim bilan kichkina qizim ana shu oynani nimalari tagiga qop ketgan. Qarasam, peshonalari kesilgan, kalalari qizimda mana yuzlari kesilgan. Keyin gazlar, turbalar uzilib yotibdi. Svet yo'q. 8-dekabr kuni Denov tumani hokimligida hukumat komissiyasi a'zolari ishtirokida o'tkazilgan matbuot anjumanida Surxondaryo viloyati hokimi To'ra Bobolov portlashdan zarar ko'rgan xonadonlar davlat hisobidan ta'mirlab berilishini aytgandi. Mana xonadon zarar yetgan xonadonlarda hozir biz hammasida o'sha shifrini, shu tomini almashtirish masalalari va ichigromlar bo'ladigan bo'lsa, buni biz boshlab yuborganmiz. Fuqarolar bilan kelishgan holda bu o'zimiz o'sha davlat tomonidan ular hammasini eski holatiga keltirish bo'yicha topshiriqlar olingan. Hammasi qisqa muddatda, xudo xolasa 3-4 kunda buni hammasini oxiriga yetkaziladi. Voqeani o'rgangan hamkasblarimiz jarayon hokim buva aytganidek silliq kechmayotganiga, portlashdan zarar ko'rgan mahalliy aholi mas'ullarining harakatlaridan qoniqmayotganiga guvoh bo'ldi. Jabrlanuvchilarning aytishicha, viloyat hokimi barcha ishlar 3-4 kun ichida tugatilishini ta'kidlagan bo'lsa-da, amalda bunday bo'lmayotgani, uylariga ko'pchilik kelib ketayotgani, biroq bu keldi, ketdilardan natija bo'lmayotganini aytishmoqda. Kunuzga intervyu bergan denovliklarning ta'kidlashicha, portlashdan zarar ko'rgan uylarini ta'mirlash mahalliy tadbirkorlar zimmasiga yuklatilgan. Uyning yaroqsiz emas. Yaroqli, hoy, shuni qilib beradi, ketadi. Hozir ustalar ham tadbirkorlar kelyapti, tadbirkorlar ham hoziroq qaytyapti-da, buni qilamiz, buni qilamiz, uni qilamiz deb ketyapti. Men ramkani kecha bir tadbirkor kelib, o'zim so'zda beramiz deganda, bu bular ham xohlamaydi, hozir bir akfa qo'yib bering, o'ziga bir yaxshirog'ini qo'yib bering demoqchi-da. Xo'jayim ishga ketdi, mana bari ishlamasa bo'lmaydi hozir. Hech kim yordam bermasa, mana bari ichkari patologlab tamom bo'lgan endi. Endi eski uy bo'lsa ham, qaynoq-qaynotamizdan qolgan uy bo'lsa, lekin yaxshi-da. To'kilib ketgan. Yubileyni borku, ag'na tuki tepasini. Ana shunday, mana shunday, mana shundan tushib ketdi tushgacha. Buni tagiga umuman yotib bo'lmaydi aka. Shu o'g'il. Unisi keladi, bunisi keladi, so'ray, nima qildi, hech narsa qilmagan ketyapti. Mana shu bo'ldi, mana 4-chi kun bo'lyapti. O'tib ketyapti kun. Mana derazalar singan endi, ha? Shunaqa bo'ldi. Yerda kim yotgan edi? Ovsinib turadi. Bizlar 4-ta xo'jalik turamizda bu hovlida. Qaynatam bilan 5-ta xo'jalik. 4-ta ovsinib chiqishib turishamiz mana shu yerda. Hammamizga 2 xona, 2 xona uydan. Nimani? Siz farzandingiz bor siz? Meniki hozir bitta. Qayerda turdilaringiz? Hammangiz qayerda turibsiz? Yo'q, bechora bu damkomlarimiz nima berdi? Ha, sharoit qilib berdi, ko'chib chiqardi, uy qilib berdi. Endi mana bu uyimni ish qilib o'zimnikidek vaqt qilib beradim, yo'qmi? Shunga o'ylab o'tiribman. Devorlariga zarar yetmagan. Hamma joyiga zarar yetgan. Vabshe o'tirish iloji yo'q. Ichiga kirib narsalarni olishga ham qo'rqdim. Buzib boshqatdan qilinadi dedi, endi bilmadim. Nuldan buzib qaytaradi. Nuldan deyishdi, lekin hali endi shkaturkasini tushirib ko'ramiz deyishyapti, bilmayman. Denov tumani hokimligining ma'lum qilishicha, Kun.uz'ga intervyu bergan jabrlanuvchilarning muammolari ijobiy hal etilgan. Jumladan Baxtli el ko'chasi 79-uyda yashovchi Dilorom Bobonovaning uy-joyi boshqatdan qurib berilyapti. Shu sababli uning oilasi vaqtincha boshqa joyga ko'chirilgan. 110-uyda istiqomat qiladigan Gulnora Nasriddinovaning uyiga yetkazilgan zarar miqdori aniqlanib, deraza rom uchun kelishilgan holda kerakli mablag' ajratilgan bo'lsa, 153-uyda yashovchi Gulbahor Shaymardanovaning uyida ustalar ishlamoqda. Tuman hokimligi dastlab ushbu xonadonning shifti ta'mirlanishini, so'ngra boshqa ta'mir talab joylar avvalgi holatiga keltirilishini
bildirdi. 7 dekabrda bo'lgan hodisadan uyimiz talofat chekdi. Talofatni Chinor firmasi tarafidan darhol bartaraf etildi. Qiberdi, kamchiligimiz qolmadi. Oynalarimiz singan edi, oynalarimizni qo'yib berdi. Plastiklarimiz ko'chib qolgan edi, ularni qiberdi. Shifrlarimiz ko'chib qolgan edi, ularni qiberdi. Bog'ona mahallasi, Baxtliyel ko'chasi 110-ning shu uyda istiqomat qilaman. Endi yana savdo markazi portlashi natijasida uyimizda eshik va romlar talafat yetkazilgan edi. Mutasaddilar tomonidan kelib tekshirilib, zarar miqdori belgilandi. Bizga ushbu yetkazilgan zarar to'liq qoplab berildi. Portlash bilan bog'liq ochiq qolayotgan savollar ko'p. Shulardan biri tadbirkorlar ko'rgan zarar qay tarzda qoplab berilishi, bu jarayon qachon boshlanishi bilan bog'liq. Gap Indenim savdo markazida faoliyat yuritgan tadbirkorlar haqida ketmayapti. Balki savdo markazi atrofidagi do'konlar, shuningdek xonadonlarda tashkil etilgan savdo nuqtalari, tikuv sexlari va boshqa tadbirkorlik shoxobchalari haqida ketmoqda. Viloyat hokimi bu masala mustaqil baholovchilarning xulosalari olingach sud tartibida hal qilinishini aytgandi. Biroq bu ishlarga qancha vaqt ketadi, ungacha tirikchilik manbaidan mahrum bo'lgan yurtdoshlarimizning holi nima kechadi, hozircha noma'lum. Tadbirkorlikka mana shuncha yildan beri ishlab kelyapman. Tepaga nima sex qiluvdim bitta. Ishlab chiqarishim bor, ishlab chiqarishlarim vabshi yo'q bo'lib ketdi. Hamma narsa yo'q bo'lib ketdi. Mashinalar yo'q bo'lib ketdi, paqqilab ketdi. Bir o'zim chiqdim shu uydan tamom. Qarongi bo'lsa ham o'g'rilar ko'pagan kelgan narsani qo'liga ushlagani olib ketdi. Nima qoldi, nima qolmadi, hozir ishitmani bilmayapman. Mashinalarim bordi, mashinalarim qanchasi qachoq bo'lib ketdi. Xo'p, beramiz deyapti, endi bilmadim. Mana 3-4-chi kun kunimiz o'shana o'tib turardi. Non oshimiz. Non tizam qolib ketdik mana. O'g'lim boshqaradi. 5 yil rasta ishlab kelib, o'shani olgan pulimiz shu. Prezident Shavkat Mirziyoyev 14 dekabr kuni xizmat ko'rsatishni takomillashtirish bo'yicha o'tkazilgan video selektor chog'ida Dinovdagi voqeaga to'xtalib, bosh vazirga qo'shimcha topshiriqlar berishi ortidan hukumat komissiyasiga portlash oqibatlarini bartaraf etish uchun 1 oy muddat berildi. 14 dekabr kuni viloyat hokimligida o'tkazilgan yig'ilishda Hududgaz Surxondaryo gaz ta'minoti filiali direktori Mansurov Indenim savdo markazidagi portlashda savdo markazi ostidan tuman hokimligi binosi qozonxonasiga o'tgan o'rta bosimli gaz quvuridan sizib chiqqan gaz portlashga sabab bo'lganini aytgan. 16 dekabr kuni Bosh prokuratura matbuot xizmati Dinovdagi portlash bo'yicha ochilgan jinoyat ishi doirasida 3 kishi Dinov shahar gaz bo'lim boshlig'i, Hududgaz Surxondaryo gaz ta'minotining 2 nafar xodimi qamoqqa olingani haqida xabar berdi. Kunuz savdo markazidagi portlash bilan bog'liq jamoatchilikni qiziqtirgan savollarni, hodisa sabablarini tergov qilayotgan Bosh prokuraturaga yo'lladi. Idora matbuot xizmati tergov siri nuqtai nazaridan ma'lumot taqdim etilmasligini ma'lum qildi. Tergov guruhi rahbari ruxsat bergan taqdirda dastlabki tergov materiallarini e'lon qilish bo'yicha rasmiy bayonot beriladi, deya ta'kidlaydi Hayot Shamsuddinov. Xo'sh, siz portlash voqeasi bo'yicha qaysi idoradan qanday savollarga javob olishni xohlaysiz? Savollaringizni izohlarda yozib qoldiring. Biz mas'ul tashkilotlardan va mustaqil ekspertlardan bu savollarga javob olishga harakat qilamiz.